Assalomu alaykum hammaga. Bugun biz tabiiy gazni tozalash va qayta ishlash jarayonlarini o'rganishni boshlaymiz. Ma'lumki, tabiiy gazning katta qismi metan hisoblanadi, ya'ni 90% dan 98% gacha metandan tashkil topgan. Undan tashqari, tarkibida etan, suyultirilgan gaz sifatida propan-butan va gazokondensat, ya'ni S5 dan pentandan toki S9, S10, ya'ni nonan, dekangacha bo'lgan suyuq uglevodorodlar mavjud. Shuningdek, zararli moddalar ham mavjud. Misol sifatida nordan gazlar, vodorod sulfid, karbon angidrid va shuningdek namlik va mexanik zarrachalar, ya'ni chang ko'rinishidagi zarrachalar mavjud. Biz tabiiy gazni iste'molchilarga berishimiz uchun metan va etandan boshqa barcha komponentlarni tozalashimiz shart. Bu standart talab hisoblanadi va tabiiy gazni sifatini oshiradi. Shundan keyin tabiiy gazni biz iste'molchilarga oqova gaz sifatida va metan zapravkalarga ham berishimiz mumkin. Mana bu yerdan boshlaymiz. Ya'ni bu rasmda biz tabiiy gazni avvalambor kondan qazib olingandan keyin namlik va gazokondensatdan tozalash jarayonini sxemada o'rganamiz. Bu yerdan mana tabiiy gaz keladi. Tarkibida qo'shimcha komponentlar mavjud. Ya'ni namlik, suyultirilgan uglevodorodlar, nordan gazlar va mexanik zarrachalar. Ushbu gazga biz antifriz sifatida etilin glikol qo'shamiz kam miqdorda. Sababi namlikni tozalashimiz uchun tarkibidagi namlik kristal, ya'ni muzga aylanmasligi shart. Va antifriz bu yerdan qo'shiladi. Tabiiy gaz harakatlanadi va teplaminikka boradi. Bu yerda tabiiy gaz 0 gradusgacha sovitiladi. Natijada tarkibdagi suv muzlamaydi, chunki antifriz qo'shilgan. Ushbu namlik, ya'ni suv namlik mana bu yerda namlik kondensatlanib suyuq holatga, ya'ni suv holatga o'tadi va pastga yig'iladi mana. Nima uchun 0 gradusda bu separator ichida muzlamadi suv? Sababi antifriz qo'shilgan. Mana bu yerda demister mavjud. Demisterning vazifasi xuddi elakka o'xshaydi, ya'ni sitkalarni tashkil topgan. O'sha suvni kondensatlanishini oshiradi. O'tkazmaydi, namlikni o'tkazmaydi. Bu yerdan chiqqan tabiiy gaz tarkibida endi namlik mavjud emas, chunki namlik tozalandi. Ushbu tabiiy gazni bosimi katta bo'lmaydi. Biz uni kompressorga beramiz. Natijada tabiiy gaz siqilib bosim oladi kompressor orqali va Drossel klapanga yuboriladi. Drossel klapning vazifasi tabiiy gazni sovutish, ya'ni 0 gradusdan mana bu yerda mana -17 gradusgacha sovutish. Ya'ni Drossel klapanda tabiiy gaz bosimini yo'qotadi, ish bajaradi, ya'ni tor joydan keng joyga o'tib, bosimini yo'qotib, shuning evaziga -17 gradusgacha soviydi. Bu Drossel effekti yoki Joule-Thomson effekti ham deb ataladi bu jarayon. Ushbu qurilmada ketadi. Shuningdek, sanoatda tabiiy gazni sovutish jarayoni kompressiya Drossel klapani orqali yoki ikkalasining vazifasini bajaruvchi turbodetonatr qurilmasi orqali ham amalga oshiriladi. Bu yerdan sovigan tabiiy gaz ikkinchi separator qurilmamizga yuboriladi. Bu yerda esa -17 gradus evaziga tarkibidagi suyuq, ya'ni S5 dan S9, S11 gacha bo'lgan suyuq uglevodorodlar kondensatlanib, suyuq holatda pastga yig'iladi mana sariq. Bu yerdan demister mavjud. Demisterning vazifasini aytib o'tdik, ya'ni o'sha suyuq kondensatlanishni oshirib, suyuq uglevodorodlarni o'tkazmaydi. Bu yerdan chiqqan tabiiy gaz mana o'z sovuqligini mana kiruvchi tabiiy gazga beradi-da, mana tepamlikda o'zi qisman isib chiqib ketadi. Bu yerda asosiy vazifasi namlik va kondensatni tozalash, ya'ni gazokondensatni tozalash asosiy vazifasi biz tabiiy gazni yetkazganimizda, bir joydan ikkinchi joyga transportovka qilganimizda bu kristallanib, gidratlar hosil bo'lib, quvurda tiqinlar hosil bo'lishini oldini olish asosiy narsa. Va shuningdek, mana bu yerda hosil bo'lgan suyuq uglevodorodlarni biz keyingi qayta ishlash jarayonlariga yuboramiz. Misol sifatida uni neftni qayta ishlash zavodiga yuborganimizda buni qisman gazlantirilib, tozalanib, qo'shimcha komponentlardan gazokondensatdan benzin ishlab chiqariladi. Ya'ni reforma qurilmasiga, gidrotozalash qurilmasidan o'tib, bu yerda yuqori oktan solib benzin ishlab chiqarish uchun yuborsak bo'ladi suyuq uglevodorodlarni. Bu yerdan chiqqan esa tabiiy gazni, namlik va gazokondensatdan tozalangan tabiiy gazni keyingi tozalash jarayonlariga, ya'ni nordan gazlarni tozalash jarayonlariga yuboramiz. Buni keyingi darslarda ko'rib chiqamiz.